Rossiyadan O'zbekistonga jo'natilayotgan pul egalari uni kunlab ololmasdan sarson bo'lmoqda. Joriy yil bahorida ko'zga tashlangan bu muammo yangi yil yaqinlashib, mehnat muhojirlari vatanda qolgan yaqinlariga pul jo'natishga kirishgan ayni kunlarda yana keskinlasha boshlagan ko'rinadi. Ozodlikka murojaat qilgan qo'qonliklardan biri Rossiyadan Western Union pul o'tkazish tarmog'i orqali yuborilgan pulni Hamkor bank va Kapital bankning Qo'qon filiallaridan olish uchun yaqinlari kunlab navbat kutishga majbur bo'layotganini aytadi. Masalan, borasiz, 2 kun, 3 kun borgan kuni ola olmaysiz, garantiya. Vaqti ko'p ochirsiz. Pul yo'q deydi, hali chiqqan yo'q, pul kelgan yo'q deydi. Bahona pul kelgan yo'q deydi. Hamkor bank ham, Kapital bank ham, boshqasi hammasi. Qaysinda to'chkasi bo'lsa, hammasida shu ahvol. Hayron qolasiz, pulni bermaydi-da. Tushunmaysiz nimagaligini. Sababni tushunib so'rasangiz, ha, ochirib ko'p deydi, yo'qmasa pul yo'q, pul hali chiqqan yo'q deydi. Sizga to'ladi yo'desak, yo'q deydi. Deydi Rossiyada mehnat qilayotgan muhojir. Bu suhbatdoshga ko'ra, banklar oldida sun'iy ravishda navbat hosil qilish, odamlarga o'z pulini berishni kechiktirish ortidan bank xodimlari orasida hojatbarorlar paydo bo'lgan. Bankda hattoki e'lon qilib yopishtirib qo'ygani ham bo'ldi. 1000 dollar pulingiz bo'lsa, 20 dollar bersang, keyin olasan pulingni deb yozib qo'yganlari ham bo'ldi. Masalan, hozir siz borib turib nima qiladigan bo'lsangiz, pulimni tezroq olishim kerak, menga srochno kerak desangiz, sekin chiqadi, akangiz 5 dollar deydi, bersangiz deydi, keyin olasiz. 5 dollar so'mga pichadi, keyin berasiz, keyin olasiz. Endi kami 500-600 dollar pulingiz bo'ladi-yu. Endi aytsa 3000-4000 dollar pul bo'ladigan bo'lsa, berasiz kamida bir 20-30 ming qo'liga berasiz kamida. Deydi qo'qonlik muhojir. Ozodlik bu shikoyat ortidan Qo'qon shahridagi Kapital bank shubalaridan biri bilan bog'landi. Go'shakni ko'targan bank xodimi bunday muammo borligini mutlaq rad qilishga urindi. Yo'q, yo'q, hech qanaqa pulda muammo bo'lgan yo'q, lekin hamma olyapti. Yo'q, yo'q, mana bugun kelib hamma olib ketdi pullarni. Ilgakini olib ketdi hamma pullarni. Hech qanaqa muammo bo'yicha hozir nima qilib. Yo'q, yo'q, hech qanaqa pulda muammo yo'q. Agar sen muammo bilan kelsa, rahbarlikka uchrashsan, agar tushunchada men bank ishini muammo bo'lgan yo'q. Tashqarida ham ochirtgan bo'lgan yo'q, ichkarida bo'lgan yo'q. Pulni hamma olyapti. Noto'g'ri odatlar qaytdan bo'lsa. Qana muammo bo'lsa, rahbarlikka uchrashsan, hech qanaqa muammo hal bo'ladi. Lekin dastur ham narsa bo'lgan yo'q nima bo'yicha, bu holat bo'yicha. Navbat kelgan pul jo'natib, biz pul bersak, bizga yaxshi yo'q, biz o'zimiz klientimizga dedi Qo'qondagi bank xodimlaridan biri. Ozodlikka murojaat qilgan muhojirlarni bankirning bu raddiyasi qanoatlantirmadi. Sizga ular tan olarmidi? Shuning orqasidan pul qilishayapti-ku degan suhbatdoshlardan biri muhojir yuborayotgan dollarni egalariga berishni paysalga solish orqali bank xodimlari va ularning huquq tizimlaridagi homiylarini pulni aylantirib olayotganlikda aybladi. Endi ozmi ko'pmi boryapti, lekin kami boryapti. Yada dollar boryaptimi yo to'xtatyaptida bir kun ikki kun uchrashib to'xtatib yaxshigina oborot bo'ladi. Bir kun aylantirsa bilasiz bir kun borgan pulni qancha oborot bo'lishini. Qora bozorda sotadida uni. Yo bo'lmasa qandaydir yo'li bordir balki bank operatsiya qilar o'zlari bank orqali. Deydi o'zi yuborayotgan pulni yaqinlari qishning kunida ololmay ovora bo'layotganidan xunob bo'lgan bu muhojir. Ozodlik suhbatlashgan ayrim kuzatuvchilar bunday taxminning asossiz emasligini aytmoqdalar. Keyingi oy ichida O'zbekiston qora bozorida dollar narxining bir tushib, bir ko'tarilganini sharhlagan mutaxassislar, bu jarayon ortida obyektiv iqtisodiy sabablardan ko'ra ko'proq qora bozorni manipulyatsiya qiluvchi qudratli guruhlar turganini aytadilar. May oyida muhojirlar pul o'tkazish tizimlari orqali O'zbekistonga yuborgan dollarni chiqarib olish bilan yuzaga kelgan muammoni sharhlagan bank tizimi rasmiylari buni mamlakatda boshlangan valyuta taqchilligi bilan izohlagan edilar. Valyuta tushumining keskin kamayib ketgani sabab O'zbekiston Markaziy banki jismoniy va yuridik shaxslar uchun valyutani rasmiy kurs bo'yicha ayirboshlash operatsiyalarini ham vaqtincha to'xtatib qo'yishga majbur bo'lgan edi.